Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli görürmenler. Yeni bir katımlık uçuk söhbet programımız görüşünlerini karşılayalımız. Ben Abdullah Yalqın. Kadirli görürmenlerimiz hemen ma'lum bolgandek yıllardan buyan biz bu programımızda xilma-xil mavzularda her qaysi sahadan meyli alimler bolsun veya ki siyaset kılıp atkan teşkilat rehberlerimiz bolsun bularni teklif kılıp yeni xilma-xil mavzularda söhbet kılıp kelyapmiz. Bugün mu şunun cümlesinden tünügün e'lonimizda bergandek albatta Sharq Turkiston davasınınki intayin muhim bir qolu bolgan hanım qizlarningki davamız yolunda bulup mu xalq diplomatiyasındaki o'rni bu sebepten nima ishlarni qilyapti. Albatta biz pat hanım qizlarni taklif qilib ma'lumot berib kelyapmiz. Bugün şu amalar ma'lum yaqinda Malayziyada Uyg'ur Malayziya do'stlik jamiyati umro qurilgandi. Bu ziyoratlardan keyin albatta bu siyosiy tashkilotlarning mas'ullarini taklif qilib suhbat qildik shu vaqtida. Ikkinchi qatimliq ziyoratda xonim qizlar ayrim bir Malayziyaga ziyorat edib berib, bu yerda nurg'unlagan tashkilotlar bilan xonim qizlarning sohasida nima ishlarni, nima xizmatlarni qilish mumkin. Bular bilan ko'rishib jiddiy bir faoliyatni qilib keldi. Kelgandan keyin qilish orzuyimiz bor, ammo hech masalasi u degandek xilma-xil ishlarning jiqligidan bugunga nisib bo'ldi program qilish. Oldi bilan program soat 4 deb e'lon qilgandik, lekin yarim soat kechikib qoldik. Kechirim so'raymiz ba'zi masalalar tufayli kechikib qolganligimiz uchun. Bugungi programmamizning ikki aziz mehmoni bor. Hammalar tanishib bo'lgan ilgari bir qancha qatimliq suhbat qilgan mehmondan birisi Munavvar O'zayur xonim qimmatli vaqtini chiqarib keldi. Sharq Turkiston Nuzgum Kültür ve Aile Cemiyeti Reisi şundaqla Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar birligi ayollar bölümü mas'uli. Şundaqla yana bir aziz mehmonimiz Muyassar Aminaji Sharq Turkiston Nuzgum yosh Nuzgumlar gruppasi maslahatchisi şundaqla Tashkilotlar birligininki ayollar bölümü tashqi ishlar yordamchisi. Qimmatli vaqtini chiqarib qadam tashlab qilganligingiz uchun ko'p rahmat aytamiz. Qadrli görürmenlerimiz programımız YouTube ve Facebook kanallarımız arqılıq naq meydandan tarqıtılıp ekran aldı çıxıb turayotgan numaramiz şundaqla ijtimoiy uçur vasitalaridagi aloqa vositalarimiz arqılıq programımızga aloqador har qanday fikr taklif bo'lsa berishinglarni savollaringlar bo'lsa so'rashinglarni umid qilamiz. Shundaqla ko'plagan qarindoshlarimizni foydalanish uchun ham bahrlab qo'yishni ham unutmaysizlar. Bunda olsa bevosita programmamizga kirib ketsak, hurmatli Munavvar xonimizdan boshlasam. Albatta Nuzgum jamiyati haqida programning oxiridaroq jamiyatdagi navbatdagi masalalarni so'rayman inshaalloh. Oldi bilan shu 10 aprelda Malayziyaga bordinglar siz va Muyassar xonim shunaqla yo'ldoshi Abdurashid Aminaji. Bu ikkinchi qatimliq aslida ilgari Abdurashid va boshqa inson haqlari jamiyatidan bir ziyorat tashkillab bo'lgan. Sizlarda ayollar xizmatini u yerda bo'libmi yangi qurilgan bu Malayziya Uyg'ur jamiyati umroni texambek faoliyatini rivojlantirish uchun bir ziyorat qilib keldinglarni aytdi. Jiddiy bir shaklda keng ko'lamli. Bu shu ziyoratninki o'rinlashtirishi u yerda qilingan xizmatlar haqida oldi bilan umumiy sizdan bir ma'lumot olamiz. Rahmat. Oldi bilan Istiqlol televiziyasidagi qarindoshlarimizning bizning bu ziyoratimizdan keyin xalq ommasiga texmo tafsili bir şekilde ma'lumot berish uchun bizni bu yerga taklif qilganlik uchun alayda rahmat aytamiz. Allah subhanahu taala ishlarimizni texmo qilsin. Nurg'un islom davlatlarining ichidan bizga Xitoy bilan chegarasi jihatdan bo'lsin yoki Xitoyning egallagan nufusi bo'lsin, en ko'p egallagan va Xitoyning ta'siri bevosita ko'rinib turgan bir islom davlatining bo'lgan Uyg'ur davosiga yoki Uyg'urlarning xizmatiga, Uyg'ur do'stligi bo'lgan bu ko'rsatgan himmati bizni haqiqatan bek ta'sirlantirdi. İlgari axir bir qancha yil bo'ldi bu tashkilotimizniki Malayziya bilan bo'lgan aloqalari, bu yerda mehmonlarimiz kelgan bo'ldi va bundan burun bizning rahbarlarimiz, bizningki vakillarimiz bordi va u yerda bo'lgan yaxshi xizmatlardan hammamiz xabarlantirib turdik. Biz ayollar jamiyati bo'lish sifatimiz bilan Sharq Turkiston tashkilotlarininki xizmat etayotgan ayollar jamiyati bo'lish sifatimiz bilan biz bundan faxrlandik, xush bo'ldik. Shuning bilan birga oldin qatim bo'lgan tashkilotdagi
rehberlerimizge Malaysia'daki şu aktif hizmet kılatkan ayal qarindoshlarımızın bizni teklif qilish arzusunun bağlılığını ve bizni yakından tunuş arzusu bağlılığını şundaqla bundan keyin qanday hamkorliklarni qilish to'g'riliq yuzdarana faaliyetler arqali so'zish arzusu bağlılığını bildirgandan keyin biz bu xabarni olganda bir ciddi mana Ramazan hammamizga ma'lum bek ciddi bir mazmun xizmatlar açısından Ramazanda kelishimizni talab qilganlik uchun qisqa bir mezgil ichida tayyorlik bilan chiqdik. Bunatiki Malaysiya seferi gerçekten biz için bu tuyuqsiz hem bunday aytganda tayyorliksiz apar tupar deb qo'ydam Türkçe. Bo'lgan bilan biz o'ylagandan ko'p ma'naviy energiyaga ega bo'ldik deb qarayman. Hakikaten bu Uyg'ur Malaysiya do'stligining qurilishi biz için her cihetten etkan çağda Şərq Türkistan davasının çetellerde ravaçta pişi şundaqla çeteldeki Şərq Türkistan davasıga köngül bölgen teşkilat, dernek, millet, dövlət ve qarindoshlarımızın hammasi için etkan çağda intayin bir yaxşı başlangıç boldu deb qarayman. Xoş. Köpten köp rahmet. Yana tafsilatını inşallah en muhim misqallarını sorayım. Müyesser hanım sizni bizning istiqlalniki adeti bo'yicha tunji qatim mehmonimiz bo'lib o'tiribsiz. Oldi bilan o'zingizni qisqacha tanishtirib, uning keyindan siz bu qatimki ziyoratni bilan his qildingiz? Tanishtirib bo'lgan ekan. Oldi bilan men istiqlalning bunday bir fursatni bizga ta'minlaganlik uchun ko'pdan ko'p rahmat deyman. Men ismim Müyesser. Tarix kasbida o'qib, bu yil o'qish bitirman inshaalloh. Teşkilatlarda asosiy xizmat qilayotgani 4 yilga yaqin bo'ldi. Baştan başlab yoshlarning qo'llarida nodekil teşkilatlarniki chet el tiliga aloqador chet elliklar bilan qurilgan aloqalarda har vaqtlik yordamchi sifatida ishlab kelyapman. Xo'sh. Lekin bayam deb o'tgandek hozir yangidan qurilgan nozugum yoshlar qo'lining yosh qizlar qo'liniki maslahatchiligini o'tayapman. Men qaytimliq Malaysiya ziyoratiga Teşkilatlar Birliği'nin chet ayollar qo'li chet xalqaro munosabatlarning yordamchisi sifatida bordim. Malaysiyaga bu qitimliq ziyoratdan his qilgan narsalarimiz aytayman ko'p bo'ldi. Birinchidan biz Malayziyani tanimaydiganimizni his qildik bo'lgandan keyin, garchi mediadan, undan keyin kitoblardan, xabarlardan ko'rgan, biz tunib qalbimizni shakllantirgan Malayziya bilan biz u yerda ko'rgan Malayziya bek farqli bo'ldi. Ayollar qo'li sifatida bugün biz Uyg'ur musulmon ayollarning Malayziyadagi ayollardan, musulmon ayollardan oladigan o'rnaklarimizning va oladigan manfaatlarimizdan aytib ko'pligini his qildik. Malayziyaliklarningki mijoz xarakteri va dinni yashash shakli bizning vatandagi islom dinini yashash shaklimizga ajoyib o'xshaydi ekan. Tabiatdagi muloyimlik, oq ko'ngilliklari bilan birga dinga bo'lgan sodiqligi va yana birisiga tirishchanligi. Bu bizilki tirishchanligini va o'ziniki prinsiplarini qadar tushuntirdigini har bir ko'rishgan yig'inlarimizda, har bir ko'rishgan nuqtalarda buni ko'p his qildik. Biz bu yerda bu chet elda yiltizimiz kesilgandan keyin Uyg'ur ayollarining bir ma'naviy bag'ga ehtiyoji bor hammadan kuchli. Va biz buni Malayziyadagi ayollar bilan do'stlik qurgan vaqtimizda buni erishadiganligimizni ko'rdik. Çıkıp ben bu qitimliq Malaysiya ziyoratida biz uchun boshqa xil tashkilotlar, xil davlatlar bilan hamkorlik o'rnatdik necha vaqtdan beri. Yeni bir umidni ko'rdim Malaysiya xalqidan bizning erishadiganlarimiz, oldigan yordamlarimizning texnik bir yuqori bir saviyaga yetkazadiganligini bizni bu ayollar temasida texnik ko'p manfaatlarga erishadiganligimizni his qildim. Xo'sh, xo'sh. Ko'p rahmat. Munavvar xonim, hamda shu 10 aprel yetib berib shu albatta ilgirim biz shu suhbatlarimiz davomli Sharq Turkiston shu Turkiyadagi tashkilotlarimizni qo'llab kelayotgan mayli abim bo'lsin va yoki Vadah tashkiloti, Adab gençlik markazi degandek nurg'un tashkilotlar bor ham ismini ko'p tilga ilinayotgan. Shularningki ayollar xuddi shu Turkiyadagi ma'rif jamiyatninki har qaysi Teşkilatlar Birliği'nin her qaysi teşkilatlarga o'xshash bir xil teşkilatning ostidagi xilma-xil teşkilatlar muslar ziyorat qilgan yoki hammasi ayrim-ayrim mustaqil ayollar uchun ham xizmat qiladigan teşkilatlar bu yerda qandaq buningdan keyingi Sharq Turkiston ayollari, xonim-qizlar uchun qilinadigan nimalarni qo'lga keltiradigan qanday bir xizmatlar
tilga ilinib bu yerda bundan keyin birlikda xizmat qilish uchun bir kelishim yoki bir tuzildi masalan. Bayam sonumuz müyesser degeniga o'xshash hamda bizning halqa Malayziyadagi bu do'stligimiz qurilgandan beri hamda bizni faqat sirtqi dunyoda aktiv qo'llab, shu sirtqi dunyoda naydi qo'rqusizcha bir shaklda bizning do'stlik bir tashkilotini qurganligini bir faxrlanib bildik. Lekin Malayziyaga borgandan keyingi bizning ko'rgan ahvolimiz va ular his qilganlarimiz bizga endi o'ylaganimizdimi, ana g'ururlangan yerimizdimi bekrak ta'sir qilganligini bildik. Ben şu Malayziyadagi ayollar bilan ko'rishish jarayonida ayollar tava bo'lgan bu tashkilotning qismini masalan hozir siz dedingiz ma'rif tashkiloti yoki bizning O'zbekiston xalqaro tashkilotimiz dedingiz. Men buningdan bekrak kengroq men nimaga o'xshatdim? EXHga o'xshatdim. Hamda bizmi 17 yillik bir tariximiz bor, lekin ham biz chet da yani yine Türkiye qandaqmısı ikinci dövletimiz degan taqdirda biz bular uchun yeni bir mehmon şeklindeki bir teşkilat yani. Ama EXH'nın hozir xalqaradagi ta'siri va xalqaradagi masalan qilayotgan xizmatlarning turi va EXH'ning butun Türkiye bo'lsin yoki dunyoning boshqa yerlarida bo'lsin qo'l qanot kirib mangan yeriga qarab biz abimni texim yaxshi tushunaldik yoki abimga qarab EXH'ni texim yaxshi tushunaldik deb o'yladik. Chunki abimning hozir bizning borib ko'rishgan o'rindagi ayollarimizni biz 10-yillar atiganda tushdik. Ve 17. yıla atiganda qaytdik. Şu jarayonda 7 gün 8 gün gündüzde oldu. Biz bu jarayonda da ayollarning o'zimiz yani müyesser bilan ikimizning aktiv qatnashgan programımız 23 program bo'ldi. Xo'sh. 23 program bo'ldi. Şu hamda bir kechada bir 2-3 saat uxlagandan boshqa vaqtda shu program bo'ldik. Ayollar o kadar aktiv xuddi bu ayardagi ayollar biz uchun xizmat qilishga hozirlangan bir askeri kuch gibi aşında bir hazır holatda bizni kutib oldi va bizning faoliyatlarimizga qatnashishimizga, bizni tushunishimizga, bizning bu da'vodagi o'rnimizni boshqalarga tunutishga yoki bizning ularni texmi tunishimiz uchun o'zlarining xizmatlarini tunishtirishga aşında bir fidokorlik bilan vaqt kuch sarf qildi. Endi sizning bayam deb o'tib ketganlaringiz hamma abim degan bir tashkilot borki, abim degan tashkilotninki ayollar qo'li, yoshlar qo'li deb shunday ayrildi ekan. Undan keyin uning hatta ayollar qo'li degandimi ayollar xizmatining qiladigan xizmat turi bo'yicha yana guruhga bular. Naydi xizmat naydi sistemlashgan. Ondan keyin ular yana erlarning shu o'xshash xizmatninki erlar xizmat turi bilan ayollar xizmat turlari moslashgan holda bo'ldi ekan va ayollarga xos bo'lgan xizmat turlarida xo'sh erlarning naydi kuchli bir qo'llashini erishish bilan ular shu xizmat öz dairesideki xizmatini naytib müstakil ve naytib güçlü bir şekilde kanat yaydırdı iken biz bununla qarab hem özümüzün burundalı zaten o bizim vatanimizde dernek teşkilat, cemiyet, vakıf diyen xizmat sistemimiz bulmağanlık için bu şey chet elda zaten Türkiye'de biz bir yaxtan tecrübe öğrenip bir yaxtan ketib atqandik ama ular bir müstakil devlet hem müstakil bir xizmat qilish ruhiga ega naytib tushunchisi cho'nqur bir millat bo'lganligi uchun hammadan muhim bizga ta'sir qilganligi ularning islomiy bir mas'uliyatchilik tuyg'usi cho'nqur bo'lganligi uchun mayli ayollar bo'lsin mayli erlar bo'lsin qaysi turdagi xizmatga bo'lingan bo'lsa shu nimadan tormoq qo'llari ichida masalan shu bir kunlikning ostidagi tarmoq bo'lsa shu o'zininki xizmat turini eng yaxshi shaklda mukammallashtirish shaklda mang'angan va unda bo'lganligi uchun bizning Sharq Turkiston davosida hatto biz o'zimiz his qilolmagan ojizliklarimiz bilan hatto biz o'zimiz his qilolmagan ortiqchiliklarimizni ular bizga his qildirdi. Xo'sh. Mening his qilgan shu bizning o'zimiz his qilolmagan ojizliklarimiz va o'zimiz his qilolmagan hatto bizda bo'lgan ama biz uni joriy qildirolmagan iqtidorlarimizni bizga his qildirdi. Masalan, men dedimki bizde mesela ayarlarda acayip bir fidakarlık var. Fidakarlık ruh var. Lakin bizde şu fidakarlık ruhunu, intiliş ruhunu, japağa çıdaş ruhunu biz doğru yönlendirdiğin taşıcı kanatlarını açışımız gerekiyor. Zapas güç, zapas enerji, zapas ilim var. Çünkü bizim Uygur ayarlarımız içinde okumayan ayarlar bek az. Malayziya'da bize tesir kılanı ayarlar
o'qish masalasiga kelgan chog'da Alloh subhanahu taoloning o'qi amrini eng go'zal shaklda ijro qilgan ekan. Yana bir ta'sir qilgan yeri ayollarning hammasini nechidan eng oziga misol 4-5 bolasi bor desa biz bir voy deb degan nim qilib. U yerda 4-5 bola eng az bola hisoblanadi ekan ayollarga nisbatan. Ammo hech qanday bir sorunimizda, ko'rishishimizda, tajriba almashtirishimizda ularning balani yoki oiladagi oila ishlarini o'tirg'i to'kkanini anglamadik. Yana bir hayotda men anda qila oldim, bunda qila oldim, to'saliq bo'ldi, bunda to'saliq bo'ldi. Bahona, sabab, qiyinchilik degan narsani ular atlab o'tib ketibdi. Bizdimi ular o'zining barliq kuchini, ilmini qilayotgan xizmatiga markazlashtirdi ekan va sabab bahonalarni bir yerga qayrib qo'ya oladi ekan. Bu ulardagi xizmat ruhining bizdan bir qancha qat ustunga chiqqanligini his qildik. Endi birisi bu yerda qo'shimcha balkim bu so'rgan savolingizga biroz munosabatsiz bo'lishi mumkin. Bayam sonimiz muyassar deb o'tib ketdi. Islomiy yashash to'g'risida dedi. Biz Malayziyada İslamni ağzıda emas, hayatda yaşaganligini gördük. İslami ahlakni ağzıda emas, hayatda özünün turmuşu yaşaganligini gördük. En bizge ta'sir qilganligi hamma inson, mesela doktor açtılarımı intayin kamtar, bu bir. İkincisi addi saddi. Üçüncüsü vaqt ko'z qarashi, vaqtni nayta qadr nim qilar ekan, vaqt israfi yo'q ekan. To'rtinchisi mesela üstünlük, derecelik fark göremeyizken. En addisi bilen en yukarı derecesikini eğer özlerinin mertebesini demese bilemeyizken. Dördüncü bir alaydılığı birbirine acayip kadir kıymetini bilirken. Mesela hürmetini kılırken. Biz mesela iskağa yerim emdi. Bunu ne için bir yerde dedim dese çünkü bu bir örnek buluşu mümkün. Çünkü biz yaxşı örnek alımız. Özara bir cemiyette, bir kolda, bir işxonada xizmat qilayotganlar bir-birini o kadar hürmet qildikan ki teşidin kirgan bir odamga erinmasdan masalan sizni desa Abdullah Yalqun deb tunishtirsa mesela muyassarga Abdullah Yalqun Palayada o'qigan, manda iqtidori va muncha xil til biladi, manda xizmatlarni qilgan, balkim sizlarga manda foydasi bo'lishi mumkin, sizlarga manda ortiqchiliklar bilan yordam qila olishi mumkin. Ya'ni bizga sizlar qanday yordam qila olasizlar deb bo'yicha o'zlari uni deb berdikan, bizga ishni ochib berdikan va bununla bir vaqtda sizni g'ururlantirdi ekan. Ya'ni sizni hurmat qilgan ekan, sizda nima bo'ldi ekan desangiz, meningda menda narsalar bor ekan, qarindoshlarim mening bu ortiqchiligimni biladi ekan, unda bo'lsa ortiqchiligim bilan texim yaxshi xizmat qila olamanki, qilib berishim kerak ekan degan narsa bilan. Bu ko'rinishda bir xulqdagi odatdagi bir ishda qilgan bilan bu insonlarning xizmat qilish qiziqligini necha hassa ko'tarib o'tadi ekan. Ya'ni qilingan xizmatning hurmati bor ekan, ammo qilingan xizmat hurmat qilingan odam hech bir zaman hurmat qilinganligi uchun kibrlanadigan, o'zini ustun tutadigan narsa bo'lmaydi ekan. Bu islomdagi muhim nuqta. Ya'ni buning uchun bu musulmonlarning ichida Malayziyaning kuchli bo'lishi, ulgi bo'lishi ve cemaatçilik ruhunun güçlük buluşu da bulanın bu ahlakı. Çünkü her zaman birbirine kollagan dikin elbette cemaat birbirine yakın kiliyordu mesela. Ben senden üstün demigelliği için cemaatçilik duygusunun güçlük buluşu ve mesuliyetçilik duygusunun güçlük buluşu hemeden israfxorluğa katı yani yol yokken ben çok dikkat kılgan noktalarda hatta bir şamal duruşunu işletmekte olsa ben bek dikkat kıldım. Açı diken işiltip olgan dikin hiç erinmezsin. Meyli mescit olsun, meyli işhan olsun, meyli amevi sorun olsun. Üçürü tutmağa diken. Yani bu İslami ahlakının pek nurgu yok nemesi. Ben bu mesuliyetçiliktim mi? Şunu his kıldım ki, bulanın Uygur cemiyetindeki mezlum halkı yardım berişinin eninin şekillenişi de bir Müslümanın mesuliyetçilik duygusundan kelip çıkıptı deb düşündüm. Bunun için bizim ögündüğün bekçik yerlerimiz belki dedim. Hakikaten ben kelgenden ki Malaysiya'dan kelgenden ki hoş gelipsiz ustaz deb ben bilen görüşkenlerge muş İslami ahlak. Çünkü bu İslami ahlakның bir-biriga kirishib ketgan, moslashib ketgan bu shakli ularning mayli qaysi sabda bir qaysi davoni qilmoqchi bo'lsa, qaysi xizmatni qilmoqchi bo'lsa, ularni faqat ilgirlatadi ekanki, ular bir-biriga to'salg'i bo'lmaydi ekan. Xo'sh. Allah razı olsun. Muyassar Hanım hem de ziyarette elbette siz yukarıda söyleyip ötkendek şu teşkilatlarının ki 4-5 yıl demek hizmet koyasınız. Meyli İstanbul'daki olsun, ancak kalan faaliyetleri alan iş kılıp istiqlalda haber
beraligancha beryapmiz ancha-muncha. Har xil chet eldan kelgan, masalan, bo'lib inglizcha so'zlayotgan kishilarga da'voyimizni tunishtirib kelyapsizlar, yoshlar qo'li bo'lishib to'na bilan. Bu qatim ziyoratga borgan vaqtingizda, masalan, nurg'unlagan biz suyadin suratlar orqamizdan chiqyapti ancha-muncha. Va shu kunlarda xabardimi ba'di nurg'un masjid yoki maktab, universitet u yerda faoliyatda vatandagi qiz ayollarımızın beşiq kelayotgan masalalarni, bu Xitoyning jinoyatlarini tunishtirdinglarmi? Siz u yerda tunishtirgan vaqtida bu yerdagi mayli o'quvchilar bo'lsin, shu yerdagi Malayziya qiz ayollar, xonimlar bizning masalamiz yillardan buyon hozir kun taraf turyapti-ku. Mayli shu Malayziyaning medialaridan kun taraf kelayotgan bo'lishi mumkin hamda ko'p bo'lmasimi? Sharq Turkistondagi zulmni tunish darajasi, saviyasi qanchalik ekan hech bilmamdiki, sizlardan anglab tunji qatim voy biz bilmaydik shundoq amda anladik bu masalani deb inkos bildiryapti yoki o'zlarining axborotlaridan bilib shunday vatanimizda shunday zulm bo'layotganligini ma'lum darajada bilgan kishilar uchrashdinglarmi masalan? Bu qatimliq ziyoratda biz davlatning eng sarxil kishilar bilan uchrashdik. Desek to'g'ri bo'ladi. Normal xalq bilan uning bilan uchrashish fursatimiz bo'lmadi. Bizni qarshi olganlar shu keyni bir 50 yil, 30 yil, shu 40 yillarga ketadigan shu hozirgi davlatning butunligi sistemalarigacha kirgan, tutmasdan necha avlod keyindan kelgan avlodlarni yetishtiradigan tashkilotlarga va bu tashkilotlarning boshliqlari, mas'ullar bilan ko'rishdik biz asosiy jihatdan va bularning eng yaxshi ko'rilgan o'zlari faxrini boshliq tunishtirishni xohlaydigan o'quvchilar bilan uchrashdik. Afsuslanarli bilan aytaman, garchi shunday bo'lsa-mu, hammasidagidek bizning ahvolimizni asosan bilmaydi ekan. Intayin tunish intayin tuvan. Gerçi bu bizning beşimizga kelgan bu irqiy qirg'inchilik 2017dan beri asosan xalqaro taratqularda bir o'tir qo'yilayotgan va 2018-2019lardagi asosan buningki bir irqiy qirg'inchilik ekanligi e'tirof qilingan bir zamondan keyin Malayziyadagi tunish va tushunish intayin bizga nisbatan tunish tushunish tuvan ekan. Bu qitim shuning uchun biz asosiy maqsad va nishonimiz özümüzni tunuşturuş bo'ldi. Tariximizdan tutib, bizning xarakterimiz va 30 yildan buyon nimishlarni qilyapmiz, 70 yildan buyon bir asorat ostida, ishg'oliyat ostida yashayapmiz. Bu ishg'oliyatning sabablari va ishg'oliyatdan burungi 1000 yillik, 1300 yillik tarixlarimizni biz kim to'q. Hatta Malayziya bilan bizningki Malayziya xalqi bilan burun tarixiy bir bag'imizning bor ekanligini ularga eskartdik. Chunki biz bilamiz Osiyo tuproqlariga islom dini bizning ajdodlarimiz tarafidan taqtildi, turklar tarafidan shu Qashqarda qurilgan Xaqaniya davlatidan keyin taqtilganligini yaxshi bilganligimiz uchun bu menda ko'p to'xtaldik, bularni tunishtirdik. Undan keyingi 70 yildan buyon yashayotganlarimizni tunishtirdik. Ama demek kuntartib kelgan narsamiz Uyg'urlar zulmga uchragan, ularningki tajriba to'plagan bir millati Rohingyaliklar ekan. Rohingyadagi musulmonlarga ko'p egi chiqibdi, shularga qurgan maktablar bor ekan, ularning kulturini, tilini saqlab qolish uchun yordamlarni qildi. Chunki yaqin bo'lganlik uchun burundan ko'chib kelgan Rohingyaliklar bor ekan, arakanlik musulmonlar. Shuni ular bizning masalamizni ko'z oldiga keltirgan vaqtda Burma va Rohingyaga o'xshash Xitoy va Uyg'ur masalasi shu shaklda tasavvur qilingan. Biz bu tasavvurni biroz yiqishga tirishdik, chunki garchi beshimizga kelgan kulpat o'xshasimi, ammo bizning ahvolimiz o'xshamaydi. Biz farqli bir shaklda yashadik. Undan biz vatandagi bizning iqtisodiy jihatdan keltirgan, qo'lga keltirgan tirishchiliklarimiz har 5 yilda bir cho'ng qatliam bo'ladi. Shunga qaramay biz xalq yangi bir avlodlar qanday yetishib chiqdi. Ularninkida bizim şu ko'rgan Halva, Salva abim bular misalki hozir shu davlatninki bosh ministerdan tortib hammasi nurg'un qatlamlarga mushlarning a'zolari kirgan ekan. Xo'sh. Bular to'xtamasdan avlod yetishtirib kelibdi. Bularga o'xshagan bizning bir ustozlarimiz, ajdodlarimiz bo'ldi. Biz ashlarning kelgan nechanchi avlod bir mening yo'ldoshim bu yoshlar shularning nechanchi avlod o'quvchilarimiz, Munavvar hojam va yerdagi ustozlarimiz bo'lsa, shu 2-chi, 3-chi avlodlarimiz 4-chisiga keldik. Va shunda bir bizning shunda og'ir bir qatliam zulm ostidami yana yetishib chiqa olganliklarimizdagi ortiqchiliklarimizni
Ondan keyin vatan ichida va chet elda turib qanday tirishchiliklarni ko'rsatganligimizni va haqiqatan tirishib voz kechmaganliklarimizni ularga bir ifoda qilib o'zimizni tanitdik, kulturimizni tanishtirishga tirishdik. Chunki haqiqatan biz haqida hech narsa bilmaydi ekan. Bir nuqta hamdaligi mesela atlaslarni ko'rdik, tunji kuni beriblar biz So'l saroyida atlas kiyimlarni ko'rdik. Ammo o atlasning biz bilan hech aloqasi borligini bilmaydi ekan. Mesela bu nuqtadan kirdik, ularni oldinroq tunigan narsa bo'lganligi uchun. Undan keyin hammalar haqiqatan bek go'zal bir şekilde dinni, islom dinini biladigan, din tarixini biladigan. Shunga bularga nisbatan Bani Isroil va Fir'avn temasi intayin tunishdik. Ve bu ırkı qirg'inchilik masalasida bütün dünya şu 2. Dünya urushidagi gildlar bilan Yahudilarning masalasini biladi ve bu nuqtadan biraz ikki masalaning o'rtoqligini tepishga va shu nuqtadan kelishga tirishdik. Va Malayziyaliklar bir avlodlarning muddat bo'lib ketishiga ajoyib qarshi ekan. Bularning intayin va hassas sezgir bir nuqtasiga va bu nuqtadan kirdik. Bolalarimizning hozir umumyuzlik bir şekilde muddat qilinayotganligini mecburi bir şekilde. Ondan keyin bizning shuna Fir'avndek bir zalimning zulmü aslida Xudo shu Bani Isroilning kunini ko'rganligimizni, ko'rayotganligimizni, ammo farqli bir şekilde tirishayotganligimizni ifodaladik va buningdan har borgan suhbatimizdan keyin ular haqiqatan Uyg'urlarni yaxshi tuniganligini his qildik. So'zlardan bo'lsin, ifodalashlardan bo'lsin va undan keyin keyingi faoliyatlarimiz her faaliyetning davomi bo'lib ularningki o'rlashtirayotgan narsa bo'lganligi uchun har qitim ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchilarda bizni texim yaxshi tunayotganligini bayqadik. Bir muvaffaqiyatimiz hamda o'zimizning kulturiy va xarakterimizni bir to'g'ri shaklda tunita oldik Malayziya xalqiga. Haqiqatan oq bir qog'oz shaklida ekan, biz haqda jiq bir narsa bilmaydi ekan. Bilganlar bu yuqori yerdagi odamlar az bir şekilde çünkü Xitoy bilan xil munosabat bo'lganligi uchun va davlatning ichida 40% nopsini Xitoy bo'lganligi uchun bular bu temini pek ochiq oshkora qilmagan ekan. Shunga bizni bilganlar az va oq bir qog'oz bo'lganligi uchun biz tunji o'zimizning obrazini yomon emas bir şekilde qurib keldik deb o'ylayman. Hurmat bilan, undan keyin muhabbat bilan işte bir bağlandı ve biz mutlaka şu şekilde bağlandık. Zaten Münevver Hanım da aytgandek, karakteri de biz vatan da bizden aşına İslam sünneti içiga singan bir xalq batdi. Biz aşını ko'rdik bu yerda. Ve bu o'rtoqligimiz bizni bir yerga yaqin ekeldi. Xo'sh. Rahmat. Yuqorida Münevver Hanım sizga so'ragan savolimning ichida siz albatta başlam bu yerdagi güzel muhitning ta'siridan özünüz bevosita his qilgan bu güzel axloqlarni so'zlab savolimning ikkinchi bölümü nima qandaq bir mesela mayli o'zim bu yerdagi Turkiyadagi xalqimiz xonim qizlar uchun bo'lsin yoki Malayziyada qurilgan bu Uyg'ur Malayziya munosabatlari tashkilotininki faoliyatlari uchun bo'lsin konkret albatta hammada bo'lmasa mumkin deyarliginizcha qandaq konkret mesela ittifaqlar, hamkorliklar tuzildi bu keyingi faoliyatlar uchun. Shu haqda biroz men bayam Malayziya haqidagi umum bir tushanchamni chunki eng arzu qilib yetkazishni arzu qilgan tushanchamni dedim. Undan keyin albatta Misr singlimizni deb o'tayotgandek bizning Şərq Türkistan davası yani ki Uyg'urlarga nisbatan ulamda Şərq Türkistan kelimesini asasen işletken yani bir iki yerde bir kesbi yerde işletilip kaldı. Bu mesela şu Şinjan'da da Uygur deb gap qildi ekan. Bizning bayam bir deb eskartib o'tib ketgan nuqta shu bizga bo'lgan do'stonaligi faqat bir islomiy qarindoshlik va musulmonlik mas'uliyatdan kelib chiqqan ekan. Yani bu Şərq Türk siyosiy da'voning ichiga kirganligi uchun emas. Ya siyosiy da'voni masalan oldi bilan bir boshqa mazlum millatga ega chiqishda siyosiy da'vo orqali ega chiqish yo'li bilan emas, faqat islomiy qarindoshlikdan ega chiqqan ekan. Shuning uchun bayam mesela kardeşimiz degandek bizning dinsizlashtirish va dindan uzoq qilish va dinni odamlarimizni assimilyatsiya qilish yoki bizni dinimizni yashatmaslik yoki shunday so'ykirib irqiy qirg'inchilik masalalarini biz ma'noda tushuntirgan vaqtimizda ularga boshqacha ta'sir qildi. Haqiqatan biz bu boshda bo'lgan vaqtimizda biroz tang'irqidik chunki bular biz to'g'riliq hech qanday bir narsa bilmadi.
Faqat bir İslami qarindoshlik sifatida nayt qizg'in bir ko'rishib qildi, ammo bizga qanday savol so'rashni texi bilmaydi, biz ular qanday tushuntirishni bilmaymiz, ammo dedimki bular bizni tunug'ilib akeldimi, bu yerga chaqirdimi deb o'ylagandik. Keyin asta-asta tadrijiy oxirgini qildik, ammo oxirgi bizningki yerda erishganimiz shu bo'ldi. Bizga çünkü özümüz şunu talep kıldık. Bizge bunundan keyin Şarkı Türkistan davasıda. Çünkü biz muhafazakar bir kesim. Yani bu Şarkı Türkistan davasıda. Bizge şu muhafazakar kesim aşlarının bu davanı, İslam davası olsun, memleket davası olsun, hak davası olsun. Muşu davada ayarlarımızın teşkilinişide kandak bir yol tutuşumuzga terbiyeleş cihatte bizge bir örnek ya ki bir yardımcı buluşunu talep kıldık. Bunu olan ayetini kıldık. Onun da ikincisi dedik ki biz her zaman sizlerge dua kılımız. Sizler aldı bilen özənglər bir canlanışınlar gerek de bizge ularlığı özlerinin ayeti uzundan beri mesela deyip gitti 40-50 yıldan beri bu hizmetinin tecrübesi boğanlık için bunda hayacan bilen emez. Yani hayacan vay sizlerge şunu kıpıraylı, vay bunda kıpıraylı, oğdu kılımız, bunu kılımız degen nesi bu mu diye. Bizge asasen yol işareti kösetti ve bunun için ayallarımız bolsun, ya ki yaş kızlarımız bolsun, ya ki yaş ösmürlerimiz bolsun, muşu özü kılıvatkan ya ki qilmoqchi bo'lgan davada bizga rəhbərlik, yetəkçilik rol oynaydiganligiga söz berdi. Yana birisi biz şu her 8 Mart gündeki ayollarımızın mesela Şarkı Türkistan davasında göstergen hizmetlerini elp beriyotgan faaliyetler dedik. Ular yani şu hizmetke destek berdiganligini dedi. Ben hayran qalgan yerim şu. Mesela Avrupa olsun, başka devletler olsun Şarkı Türkistan davasını qollagan vaqtida bizning şu kamp içindeki köygen zulümlerimiz, 70 yıldan beri köygen zulümlerimiz ve tarixten köygen zulümlerimiz ne? Hani benim təsirlənген yanında batman o bilgenligi üçün vay mer onda bop gittim, onda bop gittim bizge destek berdi, qolladı. Ama mala anıdan hiçnimeden habersiz turup fakat bir Uygur Müslüman qarindişimke dep müşinçilik qollaganlığı yani bizge nayeti çoğun ilham oldu. Anandan biz onu da şunu talep kıldık. Sizler bu kadar yetişip sizler bu kadar terakkipsizler. Onda olsa biz bunundan keyin bizge hem manevi cihatdan qollash bilan birge bizim bunundan keyin qilmoqchi bo'lgan xizmatlarimizga, planlarimizga ve tutmoqchi bo'lgan yollarımızga, erişmoqchi bo'lgan neticelerimizga biz hem tecrübe tarafdan, hem güç tarafdan, hem energiya tarafdan biz yordam bersanlar dedik. Ama maliye kısmına kelgan chog'da bularning bir pishib yetilgan bir qismi bor ekan. Hem nurg'un qarindoshlar eman kelgandan keyin chaqchaq qilib shunda da hocam yadida berib keldingiz, Malayziyadan qanchalik pul olib keldinglar, sizlar pul berdigan bo'ldimi, nima qildi? Hani bizde aşna. Lekin bularning taraqqiyotida dedik ki biz iqtisodiy jihatdan emas, sizlar kuchlilar, biz sizlardan yetaklanib mangayli dedi. Endi hozir bizning qilmoqchimiz bizga alayda bir va'dalarni berib ketmadi. Bizga hozircha yetakchilik roli qilishni bildi va qarindoshlik, do'stlik, oila, masalan, qarindosh oila. Undan keyin hammadan bekrak bizga ochiq oshkora yo'l xaritasi chizib bergan va'dasi shu bo'ldi. Bizga yemek içmek medeniyetimiz ve kiyim kechak medeniyetimiz, Uyg'ur medeniyetimiz orqali o'zimizning tarixini ve bugunini ve ki yo'q bo'lib ketayotgan kelajagimizni saqlab qolishdagi tirishchanliklarimizni xalqqa bu şekilde tinch bir şekilde tunuşturuşqa yo'l açıp berdiganligini ve bunun için hazır bo'lish kerakligini bizga bunun da aniq söz berdi. Çünkü bu asasen ayollar tarafından qilib ketiladigan xizmat. Birisi ta'lim tarbiyega yordam beradigan, ikkinchisi madaniyatimizni tunishtiradigan. Ama siyasi cihetteki faaliyetler asasen yani erler zaten görüşüp duratkandan keyin siyasi cihetin qanday qarorlarni alıdı, asasiyasini qanday o'zgarishlar buludu, devlet tarafidan ya devletga yaqin tashkilotlarning qaysi jihatda hamkorlashidu. Bu faqat yani erler bilan o'tirib deyishadigan masala. Biz ayollar qismiga nisbatan aytgan chog'da bizge hazır arkamızda biz eğer yülünümüz ya ki biz yardım alımız desek biz sizlerin yanınlarda ba ama sizler güçlünüşünler gerek. Biz sizlerge ta'lim tarbiyada yardım berimiz, medeniyetlarni tunishtirishda yardım berimiz, hatta Türkiye'ye berib ta'lim tarbiya ishiga yardım berimiz dedi. Bizning olgan neticemiz bu. Ko'rinishda bu yo'g'on bir narsa qilmagan bilan İslam elleri Şarkı Türkistan davasında jim turayotgan
7000, 8000, 10.000 kilometrdeki yerdeki Xitaydan qo'rqib bizga qarindishim deyolmayotgan bu vaqtning o'zida Xitoy bilan hemen chegirdosh bo'lgan bir davlatning, ya'ni o'rnidan turib shunda bir bizga islomiy qarindoshligidan mushunchalik yaqin turishning o'zi bizga eng cho'ng bir madad va eng cho'ng natija deb qarayman. Xo'sh. Haqiqatan deganingizdek ham yaqin ham şu devletning içinde nurg'unlagan Xitoylar var da. Yani biz ko'chadan ko'rgan vaqtimiz zaten Xitoy bor. Undan keyin har yerda Xitoy xat yoziqliq, nurg'un shirkatlar iqtisodiy kuchi cho'ng. Ya'ni bu dünyalik İslam devletleri için nayt çoğun bir örnek. Yani bular evet, yani evet. şunun dikkat kılaylı, bunun ihtiyat kılaylı, anı demeyli, manı kılaylı diyen gap bu mu? Ben hemeden hayran kalgan yerim şu. Mesela ulan naytı bir sılık spayda manda kılaylı dediler. Hiçbir ülkede vay ayıpını kısak bulmaydı, manolu görsek bulmaydı, palay gibi asanla bulmaydı, ma ayıpını demenla yok onda bir çekleme. Yani bu mu? Biz en yaşavatkan Türkiye'de bazı çeklemişlerimiz ama ular İslami ahlak taraftan bunu hiç bize bildirip konuğumuzu yerim kılmadı ve bizim düşünüşümüz için her zaman yardımcı bulduğallıkını bildirdi. Demek bunun dinkin nemişlerini kılalayımız ula bilen diyen çağda özümüz doğru bir şekilde yol haritası sızıp ulanın aşağıdaki dava hizmetinin yönelişi, terakkiyatına kılmaz halde kadem assak bizim kolumuzun bir kolumuzun tutulduğun bir kıyırdaşlarımızın bağlılığını his kılıp geldik. Evet, inşallah. İqtisod masalasi chiqib qoldi, men shuni ta'kidlab qo'yaman. Shu o'tganda Uyg'ur Malayziya munosabatlar tashkilotining hozirgi raisi Nurmuhammad Turkistoniy apandim va Abdurashid apandim suhbat qilgandim. Shu vaqtida u Avstraliyadan qatnashayotganda shu programmaning oxirida ta'kidlab degandi. Biz Turkiyada ya Malayziyadan shu xotirjam bo'linglarki, Malayziyadan biz bu yer nurg'unlar bilan ko'rishdik. Bir tiyin pulni akammaymiz bu yerga. Agar birdig'idan olsa, bagin biz apirib ayada faoliyatimizni kuchlantiramiz. Biz hargiz pul ag'ili hisobot masala qurmadik bu tashkilotni ham degan bir so'zini ta'kidlaganda shu esim keldi. Endi hozir Muyassar qarindoshimiz bayonida o'tib ketgandek biz chet elda yashayotgandan keyin da'varimizni ilga surish uchun nurg'un iqtisodiy jihatdan qiyinchiligimiz haqiqatan bor. Masalan, mening hayron qolgan yerim shu Dalay Lamaninki shundaq masalan biddat bo'lgan, ya'ni bir islom bilan nimasi yo'q, buning savob pul deydigan narsa yo'q. Faqat da'vosi uchun, yoki bo'lmasa Kurtlarmi o'zining da'vosi uchun har qanday bir odam shu da'vo uchun ma'lum bir miqdorda fidokorlik ko'rsatdi. Da'varimiz ilga sürsün deb. Ama bizim Uygur cemiyetimizde şu nesem, elbette bunu arka sapta tutup kollavatkan nurgun kırındaşlarımızdan Allah min kere razı olsun. Ama umumizlik cemiyetin özüde ben şu bir günlük ticaretimden, hizmetimden, tapavetimden şu dava için, mesela dava yolundaki kılındığın hizmetler için nime atyalayman diyen tek anı gidilmepti. Ama Malaysiya'daki şu nesinde iskıldım ki bula mesela nurgun kırındaşlar pulla gelmedik yani vay o şunca neçe bin kilometre verip hiç kana bir vade varmadı mı? Hani bizim nimemiz varken ki iqtisadi cihattan destek belgini kolluğunu, davanı kolluğunu. Eğer iqtisadi cihattan kollayıp iqtisad vermişse o davanı kollama. Ya onda demez biz iqtisadi cihattan aldığın kollaştın neçe hesse maneviyini aldık yerden. Hani bunun dinkin yine arkamızda bir bizim düşünüdüğün ve bizim yolumuzun doğru işkelliğini his kıldırdıgan ve bizim arkamızda bizge yetekçi bulup mengip iştirip verdiğin bir kırındaşlarımızın buluşu bu en çoğun bir utuq dep qarayman. Bunun için kırındaşlarımızda şu Malaysiyaga bağlı pul ekildi, ya Malaysiyaga bağlı bir işini hal qilib keldi, Malaysiyaga bağlı bir qiyinchiligimizni hal qildigan o'xshaydi degandek bir ko'z qarashni bo'lmasligini umid qilaman. Evet. Xalq diplomatiyasi bu tashkilotlar birligi yo'l qo'ygan xalq diplomatiyasining asosli maqsadi yillardan beri mayli Arab dunyosi bo'lsin va Sharq Osiyodagi islom mayli Indoneziya bu qatim mesela Sharq Ulamolar birligi Indoneziyaga bordi, Malaysiyadan keyin. Bu yerdagi tashkil faoliyatni kuchaytirishdagi asosiy maqsadmi u yerdan bir pul to'plab kelish emas, balki har bugün g'arib nimishqa musulmonlarni sizlar yolg'iz tashlab qo'ydi deyotdi-ku masalan. Bizni davomli ayblaydigan. İslam dünyası sizlarni yolg'iz tashlab qo'ydi deb. Chunki nurg'un yig'inlarda hammada bizga qarshi ovoz berib Xitoy taraf turib qolganligi uchun bu yerda shu xalqni orqamizga elishdi hamda. Shu yerdagi nurg'un har qaysi sohaning kishilarni orqamizga Sharq Turkiston xalqining keyniga ep turib
davamızda güçlendirish asosiy maqsad bo'lmay o'tadi. Hatta men bir yig'ilishda gap qilsam Muyassar qirinishimizda biraz ağır ketdimi hocam deb meni eskertdi. Çünkü men dedim ki sizlar mayli sizlarning mustaqil vataninglar bor dedim. Sizlarning islomni eng go'zal yashaydigan imkoninglar bor dedim. Sizlarning turaqliq oila muhiti hamma narsanglar bor ekan. Seni atrofingizda qo'llaydigan o kadar tashkiliy jamiyat qurilishlar bor ekan, hatto davlat bor ekan dedim. Endi sizlar mushunda bir muhitda bizning hozir ahvolimizni ko'rdinglar, bildinglar, hatta biz böyle ko'rinishlar orqali Sharq Turkistonda bo'layotgan zulmlarni, masalan, Muyassar qarindishimiz inglizcani aytib yaxshi anglatdi, ya'ni masalan ko'rinishlar. Dedim, mushularni ko'rdinglar dedim. Ham sizlar bizni ko'rmay turib, zulmimizni bilmay turib bizga mushuncha ega chiqimiz debsizlar. Lekin mushu ko'rayotgan yaxshi kuninglarning hammasininki zakatini ayirishinglar kerak. Bizning Sharq Turkiston davarimiz beshimizga kelgan zulmni har bir Malayziyalikning oilasigacha anglatish, har bir ayollarning mecburiyeti bulsun. Bu sizlarning yaxshi ko'rayotgan yaxshi kuninglarning zakati bo'lsin dedim. Dedim mesela dedi ki hocam biraz ağır ketdimi ya dedi. Yok dedim yani çünkü aslında endi hiç bo'lmaganda her bir malay ayollar uylarda Sharq Turkiston davasını o'quvchilar aileleri Sharq Turkiston davasını anlatgan vaqtida hiç bo'lmagan chog'da o'zlaridek rahat yaşayamayotgan, dinini yaşayamayotgan, faqat dinini, milleti, vatani uchun sarson bo'lib yurayotgan qarindoshlarning borlig'ini bilgan chog'da birdisi Allah'ning o'zlariga bergan ne'matiga shukr qildi va ikkinchidan mas'uliyati texim oshirdi. Uchinchisi mas'uliyatchanligi zodi bo'lgan bir millatning bizga bo'lgan qo'llashi texim oshirdi deb qaradim. Allah subhanahu taala yaxshi kunlarga nasib qilsin. To'g'ri. Xo'sh, endi bu qatim faaliyetlerden nayeti albatta bu faaliyetlerin bağlan teşkilatının yıklığı bilenmesiyle vaktimiz yetmeydi. Siz hem de bu qatimki faaliyette nurgun sözlerini şu yerden büyütmemiz ki akvalda düşendirildi. Bunun değil ki mesela şu Uygur Malaysiya münasebetleri teşkilatı. Bu yerde hem de siz hem de kandak iskı kaldırınız abi sözlediniz. Qaysi turdagi faoliyatlarni kuchaytirmoqchisizlar aslında. Ayollar xizmatida bu tashkilot orqali Uyg'ur Malaysiya munosabat tashkiloti orqali bundan keyin Malayziyada qaysi turdagi xizmatlarni kuchaytirmoqchi? Endi biz ayollar qo'li deb ayırdık. Malayziyada benim en ko'rib ta'sir qilgan narsa garchi ayollar tashkilotlarning ayollar qo'llarning hammasini bo'lgani bilan xizmatlarni er va ayol deb ayirmag'ini ko'rdik. U yerda ayol kishining xizmati, er kishining xizmati deb ayirib etib, erlarning qatnashmagan ayollarning yig'inlari yoki ayollarning qatnashmagan erlarning yig'ini bo'lmadi. Aslında yig'inda erlar mi qatnashdi? Erlar qatnashdi ularning tashkilotlarida. Resimni hammasi ayollardan bor deb ko'ryapsiz. Yo'q, resimga tushgan vaqtda ayollarning bo'lishini umid qilib erlar chiqmadi resimga, ammo biz asosan erlarni tang o'ltagan yig'inlarga qatnashdik. Bu yerda mening eng yaxshi ko'rgan bir narsam Malayziyani masalan Turkiyaga o'xshash xalqaro saviyada men men xo'jayin shaklida ko'mganligimiz uchun biraz ojiz his qiladigan bir ahvol botdi. Ammo Malayziyaning ichki sistemasi ajoyib puxta ekan, haddan ziyada puxta. Buni biz bo'lgan savdo saroylari bo'lsin, normal ko'ch-ko'ylardan boshlab buni ko'ra oladiganmiz. Islomiy hayotga bo'lgan hurmat hammaga singib kirgan. Bu hamma bu nimani ifodalaydi degan vaqtda bular har bir xishni intayin avaylab turib opdi. İntayin özür yetmekçi olan bir nişan fakat bir kısımda qimqinmay bunun her bir inçki yerlergacha singib kiribdi. Eng kichik yerlar için Türkiye'de İslamiy davlat deb qaraymiz, musulmonlar kuchlanib o'tadi, ammo masalan bir musulmon ayol bo'lish sifatimiz bilan ba'zida nurg'un yerda qiyinchilik uchraymiz. Kunlik hayot, ijtimoiy hayot yashash shaklimizda berib sayohat qilish, o'qish, o'qilishlarda. Ammo Malayziyada masalan bu xil masalalarning tamoman yo'qligini ko'rdik. Ya'ni birisiga ayol kishining o'rni biz islom dinimizda qanday berilgan bo'lsa, shu shaklda borligini ko'rdik. Bir insan sifatidagi hurmat hammada bor ekan va musulmon ayollardan chiqqan bek kuchli siyosatchilar bilan tanishdik. O'zini qurgan siyosiy partiyasi va parlament a'zolari bilan undan keyin muhim o'rinda turayotgan ayollar bilan va bulardagi o'ziga bo'lgan ishonch va bu ishonch bilan birga bizningki islomiy axloqiy biz hozir siyosat degan vaqtimizda faqatlam menfaatlarni ko'zda tutgan, hiylagarlik ustiga qurilgan bir narsani tasavvur qilamiz va shu shaklda yiqilishimiz. Ammo Malayziyada bu narsa
intayinlikle aslında bek inçiki bir sızıqlar barmız müşk tarafından ötüp gitişi. Muşunu intayin güzel saxlapdı ve bu sebepten sen ayallarınki ornu bek yukarı ve dini bilen dünyavi tarafını intayin güzel birleştirgen, birbirini zıtlaştırmagan. Cemiyette erler ayallarının her bir hizmette de ayalının ma'anın demesinden bula üzerine Müslüman kıyırındaş dep qarab durup, bu yerda özünün bir cemiyetini güllendiriş vazifesi barlığını intayin yaxşı tutunup durup, aileden başlagan ve siyasetke kadar uzangan her bir yolda hemkarken, teng bir şekilde sen ayal kişi mayada tur, sen er kişi ayada tur şekilde ayrılmak düşüyor hizmetleri. Ve bu şekilde bu galık için mesela biz şu resimli kögen çoğun ayallarken biz teşkilattan başlıkları bunların yoldaşlarıyla mı görüşken bulduk. Ve bunlar özünün teşkili hizmetlerde biz teşkilatta mançıncı yıl mağma işlerini kıldık, mağma devletlerine bağladık, mağma konferanslarına bağladık. Manda bir fundraising yani iyan toplap maaşlarını kıldık diyen vaxtda teng bizge sözlegen bolsa bu tema kelip şahsi meselelerge aile kelgen vaqtda balının terbiyesinde ana bir gapni qilsa, dada bir gapni qilib, özünün her bir hayatının her bir halkasına ne kadar hemkar bir şekilde mağalıqını bizge his qildi. Bu bularninki cemiyetinin işte puxta bir şekilde taraqqiy qilib, ichki jihatda işte bir kuchlanganligini halqlik ochiq ekanligini ko'rsatdi bizga. Birisi teşkilatlarınki gerçekten yaş 50-60 yaşlılarının teşkilatı 30-40 yaşçı boyunca 20 yaş 30 yaşçı olanlarının boyunca tuluq okuğuculardan onursuqçı boğalarının bir ma şekilde katlam teşkilatlar var ki ama oturdaki zincirsiman halka Amerika umutta zinciri deydi o Türkçedeki işte bir-biri bilen boğan alaqı intayin güçlük kiçiklərinin çoğunluğa əgişi və çoğunlarının kiçiklərinin izzətliş acayip güçlük. Bir-biri bilan intayın bək çəmərcəz bir həmkarlaşqan bir nəsə görə aldıq. Və bu ulanınki muvaffəqiyyət qazanğan halq ikən və açıq ikən. Həm də bizning cəmiyyətimizdə özümüzün məsələsini gəlsək həm də bu davanınki bək köp tərəfləri var. Dava degan vaqtda adamlarning qılısıq qılğan nəsə bir çıxıb namoyishga çıxıb to'lab qo'yish yoki bo'lmasa nurg'un odamlarni xato tushunadigan bizning rasmlarimiz ko'rgan kim Facebookda kelgan inkaslashunar bo'lishi mumkin bir rasm tushib kelish suhbatida ko'radi ammo bu da'vo masalasi bunda tushunishidagi sabablar bizning keyingi hozirgi diaspora davatimiz bu so'zimizga yangi muhojirat davatimiz bu so'zimiz yangi chet elda to'plashib qolgan bu xalq 2016dan keyin ko'pinchisi 80% o'zlari xolamasdan bilmayli chiqib qolgan va shu shaklda yerlashib qolgani uchun tunish intayin tuvan biz bir yangidan tug'ilgan bir buvoqqa o'xshaymiz va chet el turgan bu uyg'urlarning bizning bir kuchli jamiyat qurishga ehtiyojimiz bor o'zimizningki mavjudligimizni saqlab qolish bu da'vo amaliyoti mavjudligimizni saqlab qolish va adaqqiy nishonda o'zimizning vatanimizni qaytarib elish degan narsa bor birinchi qadam mavjudligimizni saqlab qolish va mavjudligimizni saqlab qolish jarayonida o'zimizning manevi ve maddi cihetten özümüzü güçlendirişini ögünüş. Ve ondan keyin özümüzün turvatgan devletlerimizde o yerdeki asasi ana kültürge yani ana medeniyetki sınıp ketmey belki öz medeniyetimizni, kültürümüzni, örf adetlerimizni saqlab qilish qatarlıqlarni öz ichiga oladi. Şu an bu dava xizmeti yalğız bizning meselemizni xalqarada tunishtirib, manda bir zulm qildik deganni futur ishlam emas. O bir qismi ve bunun içinde bizning ijtimoiy hayotimizni qurib chiqish bor, Uyg'ur kültürünü taraqqiy qildirish bor. Ondan keyin xalqaraning kun tartibida turib unutib qolmasligimizni saqlashdan birga bu unutib qolmaslikni saqlash bizni taraqqiy qildirish uchun bir vosita faqat. Ko'p hamkorlik bo'lsin. Bizni tunigandan keyin hamkorlasha oladi odamlar. Ana hamkorlashgandan keyin shu kuchlanishni maqsad qilamiz. Endi Malayziya xizmati bizningki shu diasporadagi muhojiratdagi Uyg'urlarni, Uyg'ur jamiyatini kuchlantirishning bir qadami. Güçlendiriş, qaysi jihatlardan güçlendirimiz birisiga endi Malayziya biz arzu qilib, şəxsən mən təsəvvürümdə qurulduğan bir dövlətim bolsa, mənim xalqım, cəmiyyətim, şu, mənim təsəvvürümdəki bir dövlət, o yerdə şəkillənibdi, hər şey, bütünlüy, mən ayollar haqları temsillik acayip səzgür, ayollarınki və ballarının haqları temsildə, mənim arzu qılıdığan, mən dövlətim bolsa, mənim o şəkildə qılman degan nərsəni həmmən əməlləşdiribdi. İntayın puxta bir şekilde. Ve bu noktadan hem de bizden Malaysiya'dan alalaydıgan örneklerimiz, onların şekillendirgen şu yeni bir neslini terbiyeleş endişesi. Ondan Malaysiya'nınki aile kültürü de qanday qilib balalarını şu şekilde mesela hocam bayan sözlep ötdi. Ayollarning 4-5 balası var. Profesör, doktor açtı, şirketleri var. Her birisinin ve
biz görüşkenler mesela Müslüman desek emmeyle İslam ilimler okuğa okşaydı dep oydumsun. Biz görüşkenler birisi kompüter mühendisi, injeneri, yana birisi bolsa quruluş injeneri çıktı. Yana birisi tarix, coğrafya, bir kimya profesörü çıktı. Birisi tarixda, birisi cemiyetşünaslıkta, yana birisi ticaretçi. Ular her xil sahadan kelgan kişiler ama hammasi özlerining ishlarini shu farqli sahani din uchun qanday xizmat qildirishni yaxshi o'rgangan bir xalq ekan. Şuna bu sistemisi de biz örnek oladigan, ögündigan bek köp narsaning borligini ko'rdik. Va bu bizning shu chet eldagi hamda hozir haqiqatan beshi bo'sh bir podaga o'xshaydi Uyg'urlar ko'pincha vaqtda. Buni qanday qilib bizning shu oramizda shu necha yildan o'zimizning dard bilan mushta bo'lib qoldik hamda. Dardlarimizni yengib turib, qaytadan qiyinlashib qo'limizni bir-birdan tutish, qaytadan o'zimizning urf odatini qaytadan dinimizni, münasibimiz qaytadan bir əslab bir-birimiz bilan qanday yig'ilishishni biz ulardan ko'ra oladiganmiz. Chunki haqiqatan bek go'zal bir islomiy qarindoshlikni ko'rdik. Bizga qilganimiz shu ansarlik haqiqiy go'zal bir ansarlik bizning har hech qanday bir shaklda bizni bir tuvan his qilg'izmay, sizlar ezilgan bir millatkansizlar deganni his qilg'izmasdan bizni naqadar bir aziz millatga azizligimizni, Allohning oldida naqadar aziz bir insonligimizni bizga qayta ta'kidlaganmiz. Uzun bo'lib ketgan bu tuyg'uni his qilmag'ili, vatanda shunday his qilardik. Biz o'zimizning naqadar azizligimizni, men vatanda kuchli bir Uyg'urlarning orasida jon bo'ldim. Biz buni yaxshi bilardik. Vatanda shunday xalqimiz gerçi shunchalar besim zulmni ostidami bek kuchlikdi. Qayta muvaffaqiyat qozonishlarimizning sababi bizda u tuyg'u bek batdi va bir-birimizga shu qarindoshlik tuyg'usini his qilg'izatdik, birikdik, o'mdik. Bu chet elda narlıq bir şekilde bek çıqpaçlanğanlığımız üçün bu tuyg'uni his qilish bek kam bo'ldi. Ondan biz uchrashgan boshqa nurg'un jamiyatlar, nurg'un xalqlarning biz bilan bu şekilde o'rtoqligini bek ko'rmaymiz. Bu xil qarindoshlik Turkiyada yo'q. Turkiyaning ichi bir ko'p jangi jidalga mayilroq bo'lganligi uchun biz buni yana bek his qilmaymiz. Ayaga borgandan keyin hamda o'mlik bizga shu vatanni qaytadan bir eslatdi. O'zimiz vatanda o'ldirib qarindoshlarimiz suhbat qilgandek bir tuyg'u keldi va buningdan hamda bizning ayollarımızga ekilelaydigan narsalarımızdan ne kadar köplikini his qildik. Aslında ayollar şu cemiyetning ichki qismini, bizning jamiyatimiz shu shaklda bo'lib o'tadi. Tashqi qismlarga xizmat qilib, u ya'ni quradigan yetarli bir ayollar qo'shinimiz bizning yo'q. Ularning bor ekan. Shu tashqi davlatning har siyosiy sohadan boshlab hammaga bor. Biz ijtimoiy nuqtadan ichki xizmatlarimizni kuchlantirishdimi? Birinchidan ma'naviy jihatdan o'zimizga bir qarab bir ülke ilişimiz gerekçe insanların ihtiyaç var. O şekillendirilirken şunun asası dostluk programları, dostluk gruplarını şu şekilde kurup şu planlap yenip geldik. Ondan keyin şu ta'lim terbiye şekli bunun bizning bir qiyinchiliklarimiz bor. To'xtamasdan bu noda islohotlarni elib beryapmiz masalan, tashkilotning boshqa qo'llarimiz shunda xizmat qilib kelyapti. Bu nuqtalardan bizning olalaydigan örneklerimiz intayin köpke ve ularni berishga hozirga biz mana tecrübeler bilan maaşlı mayada mana qilaldik, kelinglar. Biz sizlarga buni qilish shaklini o'rgataylik va buni birlikda qilaylik deb. Bizning shu eng kamchilik yerimiz shu bir to'g'ri bir o'rnakni oldimiz bo'lmaslikda. Biz ko'p musulmon davlatlar tarafidan yoki xalqlar tarafidan ko'p umidsizlantirildik, aqaqadan. Haqiqatan bir umid bilan bir qarindoshlik tuyg'usi bilan vatanda bek go'zal bir qarindoshlik bo'lganligi uchun biz musulmonlikni shu tasavvur qilardik va bütün Arab davlatlarga yoki har qanday musulmonga bo'lgan sevgi, shu vatandagi bizning o'zaro bir-birimizga ko'rsatgan sevgidan shakllangan bir tasavvur. Ammo kelgandan keyin buni ko'rolmay ko'p umidsizlandik va bir musulmon ulgi bo'lmay qoldi biz uchun. Ammo Malayziya mana shu eng to'g'ri bir ulgi bo'la oladigan yosh qizlardan, o'quvchilardan, kamtarlikdan tutsak, amdaylik İslam dinini ne kadar güzel yaşadığını, bunu özlemdeki bütün maddi ve manevi güçünü bu konuda bir güzel söylegi bilen ifadelep bunu şu dinini güçlendiriş için, başka cemiyetlerini güçlendiriş için işletkenliklerini gördük. Mesela Malazya'nın fakat özünün halı da, özünün meselelerine mel kılgan bir devlet de, ben de şunu bilettim mesela şahsen, asasen şunda bir hava battı. Ama ula özlerden işip, özünün bir yaxşı devleti var, iktisadının yaxşı, özlerinin bir kişilik hayatını yaşası tamamen yaşayalaydı ama özlükiden teşkillenip, özünün dövültünün güzel bir ekilişten birge, şu musulman qarindoshlik üçün qiyinchilik tatkan her bir mesela Falastin'den tutsak, tonulgan, bilingen ve hatta biz bilmegen nurgun cemiyetler üçün yardım kolunu sunup gelgelikini koyduk bu yerden. İntayin puxta bir şekilde kılıp yaptı bu işlerini. Şu an şu taraflardan
Bizning birinchidan ayollarning o'rnining bir islom jamiyati qanday bo'lishi kerakligiga nisbatan bek to'g'ri bir ulgu bor. Zamonaviylikni birlashtirdik deb nurg'un xato narsani birlashtirgan jamiyatlar bor. Mavla hem zamonaviy eng go'zal qimmat qarashlar bilan dinimizning eng go'zal qimmat qarashlarini bek to'g'ri birlashtiribdi. Bu nuqtadan bek go'zal bir ulgu bo'ldi ekan. Ondan keyin bayama bek chiqtab o'tdim. Ma'naviy bizga eng go'zal bir kuchni shular bera oladiganligini ko'rdik. Ularning bizga sungan qo'li va tunji qitimliq bizning bir munozara lagerimiz bo'lganda yosh bolalar bilan. Shu vaqtdami bizning bolalar bek yaxshi ta'sir olgandi, bek ko'p ilhom oldik va 3 malayziyaliklarning ta'siri necha bola shunda bo'lgan, qizlarmi bek ta'sir olgan buningdan. Chunki ularning har bir eg'iz gapida bizning örf odatimiz va qilgan kichik alohidliklarimizni buni bayqab, e'tirof qilib va buning qimmatli ekanligini bizga his qildirganligi shuni keltirib chiqargan uchun. Endi bizni tushundikan va bizni hurmat qiladi. Kelib men sen ezilgan bir millat, men sana yordam qilmayman, men senin ustun degan ongni hiçbir şekilde bermeydi ekan. Shuning uchun shu sababdanmi biz texmi ma'naviy jihatdan haqiqatan bir yaxshi tasallini shularni ola oladiganligimizni ko'rdik. Bizning haqiqatan bunga ehtiyojimiz bor. Psixologik nuqtadan nurg'un qiyinchiliklar duch kelyapti umumiy jihatdan millatimiz. Bu bir yordam, bu bir so'ygi qo'li bizga ko'p narsalarni bera oladiganligini ko'rdik. Hozirgi asosiy cho'ng nishonimiz shu ijtimoiy qurilmamizga ularning beradigan ijobiy nuqtalari. To'g'ri zot. Haqiqatan yani demek ki yani bunchilik bir her cihetten bunda şaraitning ve o kişilerin ahlaki cihetten olsun her qaysi cihetten kelgüsü uygulmalaşya bu münasebetler teşkilatının ki kılgan hizmetlerinin texmbek tez süratli yayılışıga sebep bulduğun muhit ameli cihetten hazır bir muhit var kendi. Doğru. Çünkü amme kişiler seviyelik, medeniyetlik ve sözlügen haman işinin nereden geçişkenliğini derhal düşüneliydiğen ve bizim sepimizde bulalaydiğen nurgun kişilerin ki yetişip çıkıdığanlıkla şekli yok diyenlik bir netice çıktı bu sözün oldu. İnşallah hayırlık kılsın dep dileyimiz, ümidimiz şu bu teşkilatların ki barlık kılıvatkan hizmetlerinin ki. Ahırda bek kısa bir şekilde programımızın vaktine tükedi. Nuzgum teşkilatımız bu. Teşkilatımız yani. Qandaqarak aziramda yükümüz yeniklep işler yetim balalarımız tügep buna bir yenikildim yoki qanday bo'lib ketdi qilib qoldi sizlar parangiz fahmole. Yer sharidan ayrılıp gökyüzüden tushgandek bir savol qilsaldingiz. Ramazandagi faoliyatlarimizni bütün media sistemasida ko'rib qo'yamiz. Keşke bunun dikin yetim bala bo'lmasin, ama qo'limizdagi balalarimizning daha cho'ng bo'lish bosqichi bor. Yani bizning tizimligimizde bir 400 ga yaqin balamiz bor. İnşallah çünkü Allah subhanahu taolaning ölümden ibaret bu haqiqati bo'lganligi uchun aramizdan hatto şu koronaning sebebidan bo'lsin. Bazı sebeplerden yana balalarimizning soni oshdi. Lekin bu bir Allah'ın rahmeti. İnşallah o balalarımı kulumuzun kilişçe yani özümüzün üstümüzge ağan təlim terbiye yetiştiriş hizmetlerimizni devam kılışqa Allah nasip olsun. Ama mening demek çoğunum hem de ahırqı nayt qısqa dediniz onun için nuzugumdaki en başta başlagan samimi halis niyet bilan başlagan hizmetleri nayti aldığı ilgirlep turup qalmasdan her qanday qiyinchiliklarni büsüp ötüp ketyapti. Hammadan xoşanlıq yeri bizning sepimizde qo'shilgan qarindoshlarimiz, xizmatga qo'shilgan qarindoshlarımızın soni o'syapti ve sapası yükselyapti. Bu xizmatga bo'lgan ishtiyaqi, jasarati, g'ayrati, qo'llashi eshyapti. Allah subhanahu taala en başta qilgan g'oyamiz bo'yicha taki Sharq Turkistonning mustaqil bo'lib, şada özümüzning kimligimiz bilan diniy, milliy kimligimiz yaşagan kadar bu davada ayollar biz davatimiz devam yani yolga devam turib qalish yo'q, tezlik eşqanı bir şekilde ve dünyanın her qaysi joylaridagi qarindoshlarimiz bilan bo'lgan buningdagi davadagi diplomatik munosabatlarimizni faqat Malayziya bilan cheklanib qolmay boshqa davlatlar bilan ilgari surishga g'ayratimiz bor. Allah hem ümidimiz shundaq, çünkü sanımız müyesser bilan bizning ba'zi bir o'ylaganlarimiz bor. Bu faqat Malayziya bilan to'xtab qolmaydi. Lekin kelajakda qiladigan ishlarimizni asta-asta
qilg'ach har qaysinglarni xabardor qilamiz. İnşallah. Köp rahmet, Allah razı olsun. Bu yaş nuzgumlar gruppası degan hamda yangi nesilga o'xshash nuzgumning yosh avlodlari. Yosh nuzgumlar qismi yangidan biz burundan beri planlayotgan ve asosan shu nuzgumda xizmat qilayotgan va nuzgumni qo'llayotgan qarindoshlarimizninki singillari, qizlardan tarkib topgan bir o'quvchimiz. Zaten o'zimizning har qanday xizmatlarimizni hamkorlashayotgan. Endi buni biz bir tashkiliy bir shaklda neyim qilib gruplar bir şekilde avangard qizlar şekilde çünkü bularning bir yaxshi yeri analari mushu sahada bo'lganlik uchun bizga texim cho'ng bir qo'llash va bu texim kuchli bir şekilde ilgilashgan bo'ladi. Oldimizda bu qarindoshlarimizning nurg'un yaxshi natijalar, xizmatlar bilan yana har qaysinglarni xabardor qilishga Alloh nasib qilsin. Allah hayırlı olsun. Köp rahmet. Sizlarga rahmet. Allah razı olsun. Qadrli ko'ruvchilarimiz, shuna qilib bugungi ochiq suhbatimiz bu yerda oxirlashtiraylik. Haqiqatan nihoyatda go'zal xizmatlarning bo'lib o'tganligini har ikki mehmonim go'zal bir shaklda tushuntirib berdi. Albatta Malayziya bo'lsin, Indoneziya bo'lsin, bu atrofdagi nurg'un qilinadigan xizmatlarningki qanchalik ko'p ekanligi, vazifamizning qanchalik ig'ir ekanligini kundan kunga his qilib turayotgan bo'lishi mumkin. Chunki bu dushman hargiz ma'lum bir tarafni tutiblam xizmat qilganga bu faoliyatimiz, tashkilotimizning xizmatlari, da'voyimizning kuchli bir shaklda hamma yerda jaranglab so'zlanish uchun har tarafni chang tutgan holatda xizmat qilishning qanchalik muhim ekanligini kundan kunga zamon bizga buni his qildirib turyapti. Bütün tashkilotlarimizga albatta xizmatlarida, faoliyatlarida utuq tilash bilan yana bir qator suhbatda ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.